joriy yilning 5 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonidan tibbiyot sohasiga doir muhim vazifalar ham belgilab berildi xususan endi elektron poliklinika elektron shifoxona va elektron tibbiy karta tizimlariga tushiriladi kafolatlangan paketga kirgan dorilarni elektron retsept asosida berish yo'lga qo'yiladi viloyat shifoxonalari ham raqamli yo'llanma tizimiga ulanadi masalan respublika tez tibbiy yordam markazining sirdaryo filialida tashkil etilgan kol markazida ham raqamlashtirish jarayonlari kechmoqda tibbiyot tizimi xavfsiz tezkor va o'z vaqtida bo'lishi kerak davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan yig'ilishda asosiy to'rtta yo'nalishda vazifalar belgilab berildi ulardan birinchisi birlamchi tibbiy bo'g'in faoliyati barcha oilaviy poliklinikalarda qator skrining tekshiruvlari profilaktik ko'riklar tarmoq rejalar asosida amalga oshirib kelinmoqda selektor yig'ilishida bu ushbu skrining tekshiruvlariga yondashish boshqacha bo'ladi bu o'zgartiriladi deb aytdilar albatta bunda demak o'sha onkologiya endokrinologiya kardiologiya markazlari ham skrining tekshiruvlariga jalb qilinadigan bo'ldi bu albatta birlamchi bo'g'inga markazlarning kelib birga faoliyat olib borishi uni samaradorligini ta'minlaydi deb aytishimiz mumkin endilikda onkologiya bo'yicha har bir erta aniqlangan holat uchun tibbiyot brigadalarini mukofotlash yo'lga qo'yiladi bu tajriba joriy yil birinchi maydan qashqadaryoda boshlanadi va kelgusi yildan boshqa hududlarda ham joriy etiladi har bitta erta aniqlangan onkologik kasalliklar holati uchun tibbiy brigadalarni demak rag'batlantirishi aytib o'tildi albatta bu ishlarni yanada kuchaytirilishiga sabab bo'ladi deb o'ylayman